Assalomu alaykum. Inson miyasi g'aroyib ekanligi barchamizga yaxshi ma'lum. Ba'zan shunday holatlar bo'ladiki, ishonish qiyin. Istaysizmi, qanday nayranglar yordamida do'stlaringizni aqlini olish mumkin? Bekorchi vaqtingizda yoki nima bilan shug'ullanishingizni bilmaganingizda ushbu hilalardan foydalanishingiz mumkin. Albatta sinab ko'ring, balki o'zingiz ham ularga ishonib qolarsiz. Demak, tafakkurning 10 hilasi. Qani ketdik. 100 ming so'm yutishni xohlaysizmi? Videoga like bosing va kommentariya yozib qoldiring. Agar kommentariyangiz bironta ham like yig'masa, siz pulni yutib olasiz. Barmoqni tanlang. Do'stlaringizning fikrlarini o'qiy olishingizga ishonishlarini istaysizmi? U holda ushbu hila aynan siz uchun. Do'stingizning o'ng qo'lini ko'tarishni so'rang. So'ng undagi barmoqni tanlab, unga diqqat bilan rasm solishini so'rang. Shundan so'ng uning qo'lidagi barmoqlarga birin-ketin teginib chiqing. U tanlagan barmoqqa tekkaningizda, do'stingiz o'zi sezmagan holda qarshilik ko'rsata boshlaydi. Natijada siz tanlangan barmoqni to'g'ri topasiz. Do'stlaringiz esa bundan hayratga tushadilar. Menga ko'proq so'zla. Agar siz biror insondan qiziqarli ma'lumotni bilib olishga qiynalsangiz, ushbu hila sizga yordam beradi. U insonga savol bering. Agar u savolingizga oddiygina qilib javob bersa, unga sinchiklab nazar soling va bir necha soniyalar mobaynida ko'zlaringizni uning ko'zlaridan uzmang. Jimjitlik shunchalik noqulay bo'ladiki, sizning nigohlaringizga dosh bera olmay, u gapirishga majbur bo'ladi. Sabzi. Ish beradigan yana bir hilani e'tiboringizga havola etamiz. Kimgadir navbat bilan bir nechta oddiygina savol bering. So'ng biror sabzavotni nomini aytishini so'rang. Bir nechta oddiy savollardan so'ng ushbu insonning sabzi deb aytishi turgan gap. Ha ha ha. Nimagadir ushbu sabzavot insonning xayoliga birinchi bo'lib keladi. Ishonmaysizmi? Unda istagan insoningizdan so'rab ko'ring. Tushlikka nima yedingiz? Ushbu hila orqali insonni biroz ahmoqdek his qilishga majbur qilishingiz mumkin. Do'stlaringizni bir-biriga ko'zlarini boqishini va umuman nigohini olib qochmasligini ayting. So'ng undan 3 kun avval tushlikka nima iste'mol qilganini so'rang. Do'stlaringiz bu savolga javob bera olmaydi, chunki nigohini chap yoki o'ng tomonga qaratmay turib, yaqinda sodir bo'lgan hodisani eslash mushkul. Do'stingizning aqldan ozishi aniq. Boshqaga uzatib yuboring. Agar qutulishni istagan biror buyumni qo'lingizda tutib turgan bo'lsangiz, buning bizda oddiy usuli bor. Masalan, qo'lingizda gazlangan ichimlikning idishi bo'lsa, uni chiqindi qutisiga tashlash o'rniga so'zlab turgan chog'ingizda do'stingizga uzating. Aslida muloqot odamni shunchalik chalg'itadiki, u siz tutgan buyumni hech qanday savollarsiz olishi turgan gap. Ushbu hila juda oson amalga oshadi. Do'stingiz sizga qanday munosabatda? Do'stingiz sizga aslida qanday munosabatda ekanligini bilish qiziq bo'lganmi? Hozir tekshirib ko'ramiz. Do'stingizdan peshonasiga E harfini yozishini so'rang. Agar ushbu harfni sizga qarab turgandek yozsa, demak u sizni o'ylaydi va sizga qulay bo'lishiga harakat qiladi. Agar u harfni teskari yozsa, bu uning faqat o'zini o'ylashini hamda sizning hislaringiz uni qiziqtirmasligini anglatadi. O'ziga ishonmaslik. Insonni chalg'itishni istaysizmi? Bu juda oson. Suhbat davomida uning sochlari yoki yagiga diqqat bilan boqing. Suhbatdoshingiz uning ko'zlariga qaramayotganligingizni sezishi bilan o'zini ishonchsiz his qila boshlaydi. Ko'pincha inson siz qarayotgan qismga teginib, uni siypalay boshlaydi. Tosh qaychi qog'oz. Ushbu qo'llanma barcha mashhur o'yinda g'olib chiqishingizga yordam beradi. Tosh qaychi qog'oz deyishingiz bilan o'z sherigingizga biror jiddiy shaxsiy savol bering. Shundan so'ng xuddi hech narsa bo'lmagandek sanashni boshlang. Ko'rasiz, do'stingiz beixtiyor qaychini tanlaydi. Bu ong osti himoyalanish vositasidir. Qarz. Agar biror yangi guruhga qo'shilishni yoki biror yigit yoki qizning e'tiborini tortishni istasangiz, undan biror iltimos qiling. Bu juda oddiy iltimos bo'lishi lozim. Odamlar siz uchun biror yaxshilik qilganlarida, bu ularning siz haqingizda o'ylashlariga sabab bo'ladi va siz beixtiyor ularga yoqa boshlaysiz. Do'stingizni qiynalishiga majbur qiling.
va nihoyat do'stingiz bilan qaltiz hazil qilish vaqti keldi. U bilan sutning 3 xil turini ajrata olmasligi haqida muhokama qiling. Agar do'stingiz o'z qobiliyatlariga ishonsa, uning ko'zlarini boylang va har bir stakanni tatib ko'rishini so'rang. Uning ko'zini boylashingiz bilan oxirgi stakandagi sutni apelsin sharbati bilan almashtirib qo'ying. U 3-chi stakandagi sutni tatib ko'rishga chog'langanida uning miyasi sutni ta'mini sezishga tayyorlanadi. Do'stingiz apelsin sharbatini tatib ko'rganida esa u g'alati ahvolga tushadi. Hatto ko'ngli aynishi ham mumkin. Shunday ekan, avvaldan sochiq va jomlarni tayyorlab oling. Dushmaningizni tinchlantiring. Ish uchrashuvlarida sizni aniq yoqtirmaydigan odam bilan uchrashganmisiz? Agar u sizni ayblashi, hurmat qilishi yoki mojaroga undash arafasida ekanligini his qilsangiz, raqibingiz yoniga o'tiring. Sizga qarash uchun odam butun vujudini aylantirishi kerak bo'ladi yoki unda aybdorlik tuyg'usi uyg'onadi. Shu sababdan noqulaylikni his qiladi va u inson asabini tinchlantirib, sizga yomon narsalarni aytishi yoki umuman hech narsa demasligi mumkin. To'g'ri quloqni tanlang. Odam sizning so'rovingizni bajarishga majbur qilish uchun yana bir xila. Ma'lum bo'lishicha, qaysi quloqqa gapirishingiz juda muhim. O'ng quloq bilan eshitilgan iboralar suhbatdoshning mantig'iga, chap quloq bilan esa his-tuyg'ularga ta'sir qiladi. Bu shuni anglatadiki, odamlarning o'ng tomonida turib, ish va ishlar haqida so'rash yoki gapirish mumkin. Chap tomonida turib esa sevgingizni tan oling va maqtovlarni ayting. Agar kimdir siz haqingizda siz uchun og'riqli mavzu haqida haqoratli tarzda hazil qilsa, undan hazilni takrorlashini yoki tushuntirishini so'rang. Keyin u kulguli bo'lishni to'xtatadi va suhbatdosh xijolat tortadi. Uchrashuvlardan oldin o'zingizni xursand qiling. Shunda o'zingizni baxtli his etasiz. Siz uchrashayotgan odamlar ham o'zlarini baxtli his qiladilar va o'zlarining yaxshi kayfiyatlarini siz bilan bog'lashadi. Hissiyotlar esa xotira bilan bog'liq. Agar siz odamlarni kuldirishning uddasidan chiqsangiz, ular sizni yaxshi eslashadi va bu ularning xotiralaridan o'chmaydi. Siz qanday psixologik xilalarni bilasiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.